Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizler uchun Biagomis va Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchanglari biznesida cho'lchanglarni oziqlantirish, vaqtida oziqlantirish haqida, qo'shimcha oziqlantirish haqida sizler uchun bir video tayyorlaganmiz. Mana ko'rishimiz mumkin. Mana bunday xurma mevalarini, ayniganlarini biz banamda bo'lib-bo'lib beramiz. Mana ko'ryapsizlar, bo'lib-bo'lib beramiz. Agar mana shuni bo'lib bermasak bunu qanday holati bo'ladi? Bo'lmasak biz bu chirimaydi, ko'proq turadi. Bizim maqsadimiz ozgina, ozgina mehnatdan qochib shuni qochmasdan bo'lib bersak, bu tezroq chiriydi, tezroq oziqaga aylanadi va hozirgi holatlarda ko'payish, urchish, tuxumlash jarayonini tezroq tezlashtirib olamiz. Buni oddiy tutib tashlab qo'ysak ham bo'ladi, lekin bunda chirish holati kamayadi va sovuqqa kirib ketib qoladi. Shuning uchun biz mana bunday tashlaymiz-da, bunu qaytadan mana bunday ko'mib chiqamiz mana. Shunga ko'mib qo'ysak, bu tezroq chiriydi. Agar biz bunu ustiga tashlab ketadigan bo'lsak, bu qachongacha chiriydi, u qachon cho'lchanglar chiqadi, buni vaqt o'tib ketadi, sovuqqa qarab kirib ketib qoladi. Agar biz bunu go'ngga aralashtirib qo'ysak, buni chirish tezlashadi va go'ngni ichida oziqlanib, tezroq tuxumlashga kirib keladi. Hozir biz sizlar bilan ko'rib o'tishimiz mumkin. Mana bu yerda cho'lchanglarning holatini ham bir sizlar uchun ko'rsatib o'tsak. Marhamat, mana bu yerga oziqani yangi solganmiz. Yangi solgan oziqaga o'tishini hozir sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Mana. Mana cho'lchanglar semirib, bu cho'lchanglar ozib ketgan edi. Mana qarang. Mana. Semirishib juda ham aktiv holatda, mana ko'payishyapti. Mana. Agar cho'lchang biznesiga qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Zichligi mana shunday holatda a'lo darajada yetkazib beramiz. Biz mana ko'rishimiz mumkin, oilaviy holatda beramiz cho'lchanglarni. Mana bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana shunday tajribalarimiz bilan sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Bu tajribani o'zingizni ham qo'llab ko'rishingiz mumkin. Ba'zi bir sinovatlari bor bularda. Biz bilan hamkorlik qilgan do'stlarimizga ko'rsatib o'tishimiz mumkin, aytib o'tamiz. Faqat o'zini kasb sirlari bo'ladi deydi-yu hamma narsada ham. Mana bu tomonlarni ham ko'rishimiz mumkin. Mana. Mana shu yerlarga bemalol mana yangi oziqaga o'tib tag-taglaridan mana o'tib olgan. Mana. Buni endi tagini ko'ramiz qani. Tag holatlarini mana. Mana tagida ham hamma yoqda bir xil holatda bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qiling. Biz mana shunday holatlarda sizlar uchun namoyish etamiz. Hozir buni ustiga poxolda qalinroq qilib yoyamiz. Poxolda qalinroq qilib yoyib, natijalarini yana sizlarni e'tiborlaringizga havola etamiz. Like, podpisasi tugmalarini bosib, albatta kanalimiz rivoji uchun qo'llab turasizlar degan umiddamiz.